Markaziy saylov komissiyasi raisi Zayniddin Nizomxo'jayev tomonidan O'zbekiston Respublikasi prezidentlik saylovlarining dastlabki natijalari e'lon qilindi. Bunda nomzodlarning necha foiz ovoz yig'ganliklari aniq faktlar bilan keltirib o'tildi. Prezident saylovining dastlabki natijalarini e'lon qilishga bag'ishlangan brifingni boshlash arafasidamiz. O'zbekiston Respublikasida bo'lib o'tgan prezidentlik saylovi bugun ko'plab xalqaro tashkilotlar va davlatlar kuzatuvchilari tomonidan ochiq, oshkora va umum e'tirof etilgan xalqaro normalar asosida o'tganligi alohida ta'kidlandi. Raisning bergan ma'lumotiga ko'ra, saylovchilar ro'yxatiga kiritilgan 20,158,907 nafar saylovchilardan O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida chet ellarda ovoz bergan vatandoshlarimiz bilan birga hisoblaganda 16,212,343 nafar saylovchi ishtirok etgan. Bu saylovchilar umumiy sonining 80,4% tashkil etadi. 421,176 nafar saylovchi joriy yilning 14 oktyabrdan 20 oktyabrgacha o'tkazilgan muddatidan oldin ovoz berish imkoniyatidan foydalangan. Saylovda konsullik ro'yxatida turgan turmaganligidan qat'iy nazar, xorijda istiqomat qilayotgan barcha vatandoshlarimiz uchun 37 davlatda tashkil etilgan 54 saylov uchastkasida ovoz berish imkoniyati yaratildi. Avvalroq faqat konsullik vakolatlaridan rasman ro'yxatdan o'tgan O'zbekiston fuqarolarigina saylovlarda qatnasha olar edi. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, barcha saylov uchastkalaridagi ovozlar sanab chiqilgan va siyosiy partiyalar tomonidan ko'rsatilgan nomzodlar saylovchilarning quyidagi miqdordagi ovozini to'plagan. O'zbekiston Adolat Sotsial-demokratik partiyasidan nomzod Bahrom Abdurahimovich Abduhalimov 3,4%. O'zbekiston Ekologik partiyasidan nomzod Narzulla Naimovich Oblomurodov 4,1%. O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasidan nomzod Alisher Kelliyevich Qodirov 5,5%. O'zbekiston Xalq demokratik partiyasidan nomzod Maqsuda Azizovareva 6,6%. Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati. O'zbekiston liberal demokratik partiyasidan nomzod Shavkat Miromonovich Mirziyoyev 80,1%ni to'plab, ushbu saylovda g'olib bo'ldi.